mana Matiz so'ragan obunachilarimizdan 2012-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizdan 2012-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Mana ko'rsatib o'tamiz, yangi balonlar taqilgan, eski balonlar. Mana yana Matiz so'ragan obunachilarimizdan 2011-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Xo'p, mana Matiz so'ragan obunachilarimizdan 2016-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Matiz so'ragan obunachilarimizdan 2005-yilda ishlab chiqarilgan sariqqa bo'lgan taksi uchun Matiz avtomashina. Mana Tico so'ragan obunachilarimizdan 2003-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashina. Xo'p, mana Tico so'ragan obunachilarimizdan 2001-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinasi. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizdan 2012-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Xo'p, motor holatlarini ko'rsam, mana motor ovozlarini akkumulyatorlar yangi holatga kiritilgan. Tarafidan ko'rinishlari mana balonlari, yangi balonlar taqilgan. Salonni bir ko'ramiz. Salonni bir ko'raylik. Kamchilik yo'qmi? Hadoy, bodoy motorlardagi hammasi zo'r deyshapti. Shukalari poliga bor. Chiqori ham bor avtomashinada audio sistema GVS-li 136 000 km masofani bosib o'tgan probega. Salonda bunaqa boshqa o'zgartirishlar kiritilmagan. Sumkasi bormi? Yo'q, sumkasi yo'q. Ortasini bir o'chirasan. Bagajnikda. Orta eshik shkafchalari. Orqada ham poliklari bor. Chiqori ham bor. Yon tarafidan ko'rinishlari. Orqada metan gaz balloni ustanovka qilingan. Choklarni hozir turibdi. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi yo'q. Ammo joy toza avtomashina. Narx qancha bo'lyapti? 38 000. 38 000 narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi? Varianti 15-20 000 bo'lsa. 15-20 000 bo'lsa variantiga ham kelsa bo'ladi avtomashinani. Qanchagacha sotib olib qoldi? Endi chiqdimi? Yo'q. 36,5 bo'lsa. 36,5? 36,5 ga savdosi bo'lgan, berishmagan. Tepasidan gaplashsa bo'ladi. Ha, o'shani tepasidan gaplashsa bo'ladi. Nomerlar qayerda? 90. 90 qayerda ular? Nechi? 569. 569? 2794 raqamlari. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizdan 2012-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashina. Motor holatlari mana 4 turda hammasini motorlarimizga singari yo'q. Qolgan tarafini shoklarimizni. Akkumulyatorlar yangi taqilgan. Yon tarafidan 14 tamizlanadi Matizda. Balonlari mana. Xo'p. Barcha yangi holatda turibdi. Salonni ko'rib o'tamiz. Mana eshik shkafchalari. Chiqol poliga bor. Probeg qancha bo'lgan ekan? 109.358 km masofa bosib o'tgan. Qadovoylarda hech qayerda kamchiligi yo'qmi aka? Yo'q, hech qayerda kamchilik. Orqasini bir ochib yuborasizmi aka? 96 bor. Orqasini ochib ko'ramiz. Hozir nimalar bor? Orqamizda. Xo'p. Metan bormi? Ana propanmi deyman-da. Benzin ham ekan. Orqada zapas balonlar ham mavjud. Benzinga yurtdim aka hali. Ha, hali benzinga yurtdim. Kraskasi qanday ekan buni? Kraskasi yo'q, hamma joyi toza deyishyapti. Narx 40 million deysizmi? 40 million narx bo'lsa, varianti bormi? Faqat narxga kelsa bo'ladi. Nomerlaringizni bering aka. 97 kodi bilan. Necha? 553 4801 raqamlari. 4800 raqamlari. Mana Matiz mashinasi. Mana 2010-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Metan ustanovka qilingan. Motor holatlarini ko'rsatadi. Bu yerda yana bir qatorlar hammasi sotib turibdi.
Motor xodovoylardagi kamchiligi yo'qmi? Motor aka 5000 bo'ldi. Qanchaga? Ha, motor xonaganiga 5000 bo'ldi, xola. Ko'p yurmagan. Yon tarafidan ko'rinishlari. Bular yangi balonlar taqilgan, ko'rsatib o'tamiz. Balonlar taqilgan, eski balonlar. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Salon eshigi ochiqlari. Hop, poliga bor, chixoli bor, baram o'rnatilgan. Audi sistemasi o'ziniki bor, Audi ham bor. 2000 yo'q, 210 000 km masofani bosib o'tgan ekan avtomashina. Tarpedalarga bunaqa gilamlar tashlab qo'yishibdi. Tepalar tepani ko'rib turasizlar, polnisda chiqilgan. Hop, hozir gazda shu metallarni ham qovun ko'rasiz. Ha, ochib oling. Buni orqa eshigi ochiqlar, orqada ham chixoli, poliga bor hozir. Shumkasi bormi yo'qmi? Shumka qilingan. Hamma joy shumka chiqilgan. Mana metani bor, Audi sistemasi ham internetdan ko'rib tursizlar. Zapas bo'lanlar ham joyida turibdi. Narx qancha bo'ladi aka? 40 kam bor. 40 million narx qo'yishyapti, kam bor. Variantiga kelsa bilan? Yo'q, variant yo'q. Yo'q, faqat narxga kelsa bilan. Qayerdagi? Termiz shahar. Termiz shahar avtomashinasi. Nomerlarni bering. 99 kodi bilan. 056 56 56 raqami. Mana yana Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun 2011-yilda ishlab chiqargan Matiz avtomashinasi. Xo'p, motor holatlari hammasi yangi holatda turibdi. Senasi zo'r. Men kamchiligi yo'q aka? Yo'q. Hech qanday kamchiligi yo'q. Metan ham ustanovka qilingan. Hozir aka. Mishga tayyor holatda turibdi, hamma choklari toza turibdi. 4 ta baloni yangi qo'yilgan ekan. Yon tarafdan ko'rinishlari. Ko'rsam balonlarni mana yangi balonlar taqilgan. Salonni ko'rib o'tamiz. Salon eshigi ochiqlari. Chol-pol qilish kerak ekan avtomashina, hali yangi turibdi. Mana ularni ko'rib turibsizlar. Magnitofonlarni probegan 105735 km masofani bosib o'tgan. Salonni boshqa o'zgartirish yo'q. O'zini shaxsiy rollari hammasi shaxsiy o'zingizda turibdi. Yangi metan gazi bormi o'rnatilgan ekan. Orta eshigi ochiqlar, orqada ham chol poliklar bor. Orqasini ochib ko'ramiz. Mana metan o'rnatilgan, zapas o'rinlari ham joyida turibdi. Mana toza. Kraskasi toza dedingizmi? Narx qancha bo'layapti aka? 42 deyapti. 42 mingdan narx qo'ysa, variantiga ham kelsa bilamiz. Variant kelsa bo'lmaydi. Ha, variantiga kelsa bo'lmaydi, faqat narxga nomerlaringizni bering. 90 minglik. 91 kodi bilan. 891. 981. 385. 3385 raqami. Xo'p, mana Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun 2016-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Motorlar ko'rib tursa, hammasi yaxshi holatda turibdi, metallari sonoq. Shop qismlari mana. Akkumulyatorlar ham yangi turib, hammasi. Kamchiliklari yo'q ekanmi? Yo'q, kamchilik. Hadavoy, motor hech qayerda. Balonlari o'rtacha sasini turibdi. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Salon eshigi ochiqlari. Poliga bor, chixoli ham bor avtomashinada. Audi sistema o'ziniki. Salonda boshqa o'zgartirish yo'q. Park rullari o'rnatilgan. 95 000 km masofani bosib o'tgan. Salonda boshqa o'zgartirish kiritilmagan ekan. Orqasini ochib ko'ramiz hozir. Orqa eshigi ochiqlari, orqada ham chol polik hammasi bor. Orqasini biroz ochasizmi aka? Mana metan gazi balloni o'rnatilgan, zapas balonlari ham joyida turibdi. Joyida. Yopmay turing, yo'q, ana nomerga o'rnib qoladi. Kraskasi toza, 100%. 2 ta petnosi bor ekan avtomashina. Narx qancha bo'ladi? 45 million narx qo'yishyapti, savdosi bor. Oldin savdosi bo'lganmi? Qanchagacha bermay qolgan? Savdosi 37.5 gacha bo'lib qolgan, bermay turibdi. Tepasi bilan yapasiz bo'ladi. Varianti yo'q dedingizda? Variant ham bormi? Endi ko'ramiz, gaplashsam vaziyatiga qarab. Ha, vaziyatiga qarab variantiga ham gaplashsa bo'ladi, ha? Ha, bir oylarga. Bir oylarga variantiga ham gaplashsa bo'ladi. Nomerlaringizni bering. 99 kodi bilan. 422 0286 Shavkat aka ismi. Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun 2005-yilda ishlab chiqarilgan, sariqqa bo'lgan taksi uchun Matiz avtomashinasi.
motor holatlari mana. Hop, gaz balonlari ham o'rnatilgan avtomashinada. Yon taraflari mana. Taksi uchun sarf qilib bergan bo'lsa. Bu TT emas. Aha, o'zining nomi. Hop, balonlarni ko'rsatamiz. Bu holatlari o'rtacha sasiyda turibdi. Sagadiska balonlari qo'yilgan edi. Mana eshik ochib keladi. Poliga bor, chuholi bor, barni ko'rib turibsizlar mana barlar. Audio sistemasi. Probek. Xo'p, qancha bo'lgan? 87718 km masofani bosib o'tgan deyshapti. Halol probekmi bu? Probek. Aha, halol emas ekanmi? Opa eshiklarni ko'raman, opa eshik ochib keladi. Orqada ham chuhol poliklari bor mana. Otasini mayna ochib ko'rsatdik. Bu taksiga ana dokument qilinganmi aka? Yo'q, dokument qilinmadi. O'zim nomimdan. Ha, akamiz o'z nomiga taksiga dokument qilinmagan ekan. Narx qancha beradi aka? 32 mingdan narxda. Varianti ham bormi? Yo'q, varianti yo'q. Ha, varianti yo'q. Hech qayerda kamchiligi yo'qmi aka? Birontada, hamma yaxshi. Bironta kamchiligi yo'q. Nima? Oldin savdosi bo'lganmi? Sotcha qanchalardan bermagan? 29ga bergan. 29ga berishmagan. Tepas bilan gaplashsangiz bo'ladi. Nomerlari zer qo'ying. 91 kodi bilan 970 982 raqamini. Mana Tico so'ragan obunachilarimiz uchun 2002-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomobili. Motor holatlari hammasi yaxshi. 2003. Hech qanday kamchilik yo'qmi motor qadovoyi yangi. Ha, qadovoylari yangi. Balonlari hozirgina o'tdi-da. Normal sasiyamiz, lekin chaqchaqlar bo'ladi, yaxshi ish beradi. Salon eshik ochiqchalari, poliklar bor, chuqoli bor, baram bor. Hop, audio. Eshikni ochganda ko'ryapsizlar pastini, mana bunaqa qizil cheta o'rnatilgan yonib turadigan. Probek 52 ming km masofani bosib o'tgan. Hozir orqasini ham ochib ko'ramiz. Spark rollar qo'yilgan, hozir ko'rsatib o'tdim, yo'q bilmadim mana. Spark roll. Orqasini ochib ko'rsatamiz, mana orqa eshigi ochib qaradi. Orqada ham chuqur poligi bor. Shunkasi bormi? Eshiklarda bu. Eshiklarda shunkasi bor ekan mana. Bu tabletka propan aka. Propan 35 talik. Tabletka propan o'rnatilgan ekan mana. Zapaslari ham bormi aka? Yo'q. Bor. Qo'shib beriladi. Qo'shib beriladi. Zapaslari ham bor, qo'shib beriladi. Kraskasi qanday aka? Kraskasi 5 nomer. 5 nomerlari bor. Aha, narx qancha beradi aka? 30 deyapmiz, kelishib beriladi. 30 mingdan narx qo'shyapti, kelishtirib berishadi. Variantiga ham kelishsa bo'ladimi? Yo'q, faqat narx. Aha, faqat narxga. Qayerdiki? Sarosiyo mashinasi. Sarosiyo tuman avtomashinasi. Nomerlarni bering. 88 kodi bilan 843 89 raqami. Hop, mana Tico so'ragan obunachilarimiz uchun 2001-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinasi. Motorlarni ovozlari mana hammasi o'zicha turibdi. Qadovga da chiqadi, kamchiligi yo'qmi aka? Yangi. Yangi mashina bo'ladi. Hop, balonlari. Balonlar yangi. Balonlar diska balonlar ko'ryapsizmi? Hammasi yangi. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Hop, mana salon eshigi ochiqchalari. Poligimiz bor. Hop, chuqurlam qilingan. Mana sedanlarni ko'rib turibsizlar, qanaqa yaxshi sedanlardan qilingan. Pioneer magnetofon, rullar, Spark rullari o'rnatilgan 440 nima? Yo'q, 144413 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda boshqa o'zgartirish yo'q, pechkalar ishlab turibdi. Qana ichi mana. Mana orqa eshikni ochganimizda orqada ham chuqur poligi bor. Hop, hozir orqasini yana ochib ko'ramiz. Shunkam qilingan ekan. Orqasini bir ochaverasiz. Benzinni yurtdim aka?
ha benzin yurtta kanatın maşını aldı, gaz ornatılır gen. Kapatma olan gördü, sığır yapıca. Narkı kança bile yaptı gen? 35 milyon. 35 milyon narkıca. Variyantı hem var mı yok mu? Fakat narkıya. Hayırdı ki? Sarı Sarı Sötüman hafta maşınası. Nömeler arası gereken ki? 99-420-0277. 99-420-0277 rakamı.